Assalomu alaykum merit obunachilari. Assalomu alaykum merit obunachilari. Bugun sizlarga juda ham qiziq bo'lgan bir informatsiyani bilamiz. Sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Demak, bu informatsiya idiomalar bilasizlar, ingliz tili idiomalar juda ham ko'p ishlatiladigan so'zlar bo'ladi. Daje ikkita idiomani bir-biriga qo'shib olsanglar, demak, odamlar sizlarni speakingingizni zo'r deb o'ylaydi. Faqat bu safar ovqatlar bilan bog'liq bo'lgan idiomalarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Demak, birinchi idiomamiz bu. Agar siz o'zingizni juda ham bir spokoyniy his qilsangiz, umuman stressda bo'lmaysiz, nervda bo'lmaysiz, faqat mana mashinada jim o'tiradigan odam bo'lsangiz, unda siz aytasiz: I am as cool as cucumber. This is, demak, siz spokoyniy odam deganini bo'lasiz. Например, mana as cool as cucumber deb turasiz. Demak, ikkinchi idiomamiz har doim qo'lidan narsalarni tushirib yuboradigan odamlar bo'ladi. Anu qo'pol deymiz, bilmayman, qo'lida turgan narsani bunday qiladi. Tushirib yuboradigan odamlar bo'ladi-yu, sizlar ham shunaqa bo'lsangiz kerak, bir xillari. O'sha odamlarga aytamiz: to have butter fingers. Например, I have butter fingers. Qo'limda nima tursa tushirib yuboraman, bilmayman nimaga. Yomon odatda lekin. Demak, keyingi idiomamizda agar Hasan Husan, Poti Zuhralar bo'ladi-yu, bir-biriga juda ham o'xshash odamlar yoki juda ham o'xshash narsalar bo'lsa, demak, ularga nisbatan aytamiz: two peas in a pot. Juda ham o'xshash bo'ladi-yu, o'xshash bo'ladi-yu, вообще прям точь-в-точь o'xshash bo'ladi-yu, o'sha odamlarga aytamiz: two peas in a pot. Two peas in a pot. And two peas in a pot. Shuda ham o'xshab ketyapti bo'ldi. Hasan Husan emasmisizlar? Xo'p, demak, endi keyingi idiomamiz. Agar sizlar juda ham kam pul qolgan bo'lsa, o'sha kam pulga nisbatan sizlar aytasizlar: peanuts. Peanuts. Kirish please, bro. I'm sorry, brother. I have peanuts. Peanuts, brother. Peanuts. Demak, keyingi idiomamizda agar siz juda ham bir qiyin situatsiyada bo'lsangiz, например, ustingizdan yomg'ir yog'ib ketdi, cho'mchagingizda pul yo'q, ko'chada qolib ketib qoldingiz, telefoningiz ishlamayapti. O'sha payt nima deysiz? Siz aytasiz: I am in a jam. But if you get in a jam, call us. Qiyin situatsiyada bo'lishga in a jam deysiz, lekin men sizlarga qiyin situatsiyada bo'lib bu so'zni ishlatmaslikni tilab qolaman. In a jam bo'lmanglar hech qachon. Xo'p, demak, endi keyingi idiomamiz. Voy, ana kun komment yozishdi, demak, so'zini rosa ko'p ishlatibsiz deb. Xo'p. Demak, keyingi idiomamiz energiyasi to'la, masalan, energiyasi ko'p odamlar bo'ladi-yu, o'sha odamlarga nisbatan nima idiom ishlatamiz? Ovqatlar bilan bog'liq bo'lsa, bu full of beans bo'ladi. Bilasizlar, ko'pchilik energetika ichsanglar energiyalar ko'payib ketadi deyishadi, o'sha aldashadi-da, bormi? I'm full of beans. Lekin bu aldashyapman, prosta hozir o'xshatib berdim azgincha. Full of beans eslab qolinglar bo'ldi. Shu bilan, demak, bizani idiomamiz bilan bog'liq bo'lgan videoyimiz tugadi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, bizga follow qilinglar, obuna qilinglar, eng glavniysi kommentariyada o'zingizlarni o'rtoqlar atmayib chiqinglar, chunki ular ham ovqatlar bilan bog'liq bo'lgan idiomalarni ishlatishsin. Chunki qorin och payti o'shanga bog'liq bo'lgan idiom ishlatsanglar qorningiz to'yib qoladi. Gapimga javob. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.